Yaşı bir Müslüman, şak şüphesiz, sağlam bir iman sahibi, ahiret saadetini oylagan, fidakar, sabırlı, merhametli, af etuvchi, mehir muhabbat ve hurmatga to'liq, chiroyli axloqli, kirishimli, shirin tilli, ochiq yuzli, xayrixoh bir kishidir. Mahmud Asad Joshon. Asad Joshon islomiyatni, qolaversa barcha ilmlarni hamisha birlamchi va to'g'ri manbalardan o'rganish, tatbiq qilishga ahamiyat berdi. Qur'on va sunnatning amaliy ko'rinishi bo'lgan tasavvufning Allohga eng go'zal tarzda bandalik qilish yo'li va yuksak axloq maktabi ekanini tajribada ko'rsatdi. O'zining fikr g'oyalari, faoliyati va maslahatlari bilan tasavvufiy tushunchaga yangicha qarash olib kirib boyitdi, uni jonlantirdi. Ahmad Yassaviy, Yunus Emro, Mavlono Jaloliddin Rumiy, Hoji Bektosh Vali, Hoji Bayram Vali va Aziz Mahmud Xudoyi kabi zotlarning husni axloq, do'stlik, birdamlik va hamjihatlik xush xabarlarini dunyo xalqlariga yetkazdi. Ular o'z davrida amalga oshirgan birdamlik va hamjihatlik harakatlarini bu asrda Asad Joshon davom ettirdi. Endi Mahmud Asad Joshon rahmatullohi alayh tasavvuf tarixida juda katta xizmat qilgan shayx. U kishini faoliyatlari faqat masalan Turkiyada emas, balki O'rta Osiyoda ham, Yevropada ham, Amerikada ham keng yoyilgan, kitoblari bir qator xorijiy tillarga tarjima bo'lgan, jumladan mana bizni O'zbekistonda ham juda ko'p kitoblari tarjima bo'ldi. Mahal ular haqida alohida to'xtalaman. O'zbekistonda Mahmud Asad Joshon rahmatullohi alayhni bilmaydigan kishi yo'q. Ular bilan shunday suhbat qilsangiz, kitoblarini sodda ekanligi va kitoblarini juda sevib o'qishlarini aytadilar. Buni albatta o'ziga xos sabablari bor. Sabablari bor. Naqshbandiya tariqatini deylik, Siddiqiya, haligi Xojagon, Naqshbandiya, Ahroriya kabi nomlar bilan tilga olishadi. Mana undan keyin Mujaddidiya, Xolidiya, Kumushxonaviy haligi tarmoqlari deb tilga olishadiki, men o'ylayman, Mahmud Asad Joshon rahmatullohi alayhi xizmatlarini hammasini hisobga olib, u kishini deylik ilmlarini, amallarini, hol maqomlarini hisobga olib, bu kishi o'sha As'adiya tarmog'ini shakllantirgan deyishimiz mumkin bemalol. Olmaning bir tashqi ko'rinishi bor, bir ichki ko'rinishi bor. Olmaning tashqi ko'rinishi qip-qizil bo'lib, ichi chirik bo'lishi mumkin. Idishning o'zi juda chiroyli bo'lib, uning ichidagi narsa nihoyatda xunuk bo'lishi mumkin. Tasavvuf ichga, botinga ahamiyat beradi. Ichning go'zal, sifatli bo'lishini ta'minlashga urinadi. Mahmud Asad Joshon hazratlari haqida gapirar ekanmiz. O'sha mening qo'limda ayniqsa Islom va axloq degan kitoblar turibdi. Islom va axloqni birlashtirish va dunyoni hozirgi holatida Islom dinining o'rni masalasi shu global tarzda qo'yilishi bilan meni diqqatim tortdi. Bu kitobda haqiqatan bir buyuk mutafakkir nigohi seziladi. Men shu kitobda menda ikkita maqolani juda jiddiy o'qidim. Birinchisi tasavvuf va hayot,
ikincisi tasavvuf diye makale. Mesela tasavvuf ve hayat diyen de şu tasavvuf hakkında cüde köp iş kılınken bizde aynısı müstakilliğinden kiyin ilim öz yolu da, ilim onun kanuniyetleri, onun halatları, Navoiy eserlerde, yok ki Ahmet Yesevi eserlerde kadeh kuringenliği, kadeh tasvir kılıngenliğini organiş bir başka yap. Lekin tasavvuf gayelerini hayatta tatbik kılış başka mesela. Bu cüneyen katta kıyınken, bunu bu şey bizdeki tasavvuf şunaslar hatta bu masalanı koy genemiz. Hala bunu organişte koyun, bu masalanı koy genemiz. Mahmud Asadi Joshanlı manşı tasavvuf ve hayat diye makalası, aldım makala ki soru cevap veriliyor. Manşı yerde cüde ki masalalar eğitilgen, kurs atılgen. Hazretinin fikirleri şunçakin nazari bir fikirler emas. O fakat okuyup, azıklanıp koyadığın fikirler emas. O hayatta tatbik yetiş zarur bulgen fikirler. Cümleden mesela aynen tasavvufnin cemiyet hayatı bile münasebeti meselesini. O kişi nihayette asıl mahiyette uygun halde teren ve hayati misaller bile dalillep talqin kılgenler. Cümleden aytadılar ki İslam her asrının hususan şu dertmend asrımızın şifası. Bütün maddi ve manevi şahsi ve içtimai dertlerinin şifası, davası ve tasavvuf İslam'ın aslı, ruhu ve mağzıdır degen fikrini aytadılar. Demek kalgan ilimler eğer adamın bilimini mükemmelleştirişke ya ki aklının, tefekkürünün yetuk bir dereceye yükselişe hizmet kıladigen bulsa tasavvuf yani bu batılı bir ilim. Ekenligini aytadılar. Tasavvuf insanın ruhiyetini paklaşı. Namaz, roza, singari, ibadetler şariyette buyurulgen ve bende kılışı zarur bulgen ibadetler buladigen bulsa yani tasavvuf ana şunu buyurgan zatının marifetini anlagan halde şavk, zavk bilen muhabbet bilen emelge aşırı şekerliğine. Ve demek bu öz özden İslam'a kuvvet verişini, cemiyetinin terakkiyatına katta bir demek türkü verişini, insanın kemalatki yarışı da en asasi amillerden ikanını alakta takitlediler. Asırlar mabeynide ilm-i marifet bilen yoğrulgen mavarab nahr zemini, songe asırlarda manevi kadriyatlardan nisbeten beybahre kalgen idi. Şunday bolsa da Ahmet Yessevi, Alişer Navai, Abduhalik Gıcdvani, Bahauddin Nakşbend, Babarahim Meşrab, Ziyavuddin Hazini kebi mutasavvif alim ve adiblerimizin eserlerini mutala kılış, onların şahsiyeti ve talimatıki bolgan kızıkış ve ihlas sayesi de halkımız özünün iman-ı etiqadını, manevi kadriyatlarına muhafaza ete bilgenidir. Halkımız arzu kılgan müstakillikke erişimizden biraz evvel Mahmud Asad Joshan dostları şagirdleri bilen birge Özbekistan'a teşrif buyurdu. 1991 yıl avgust ayda Mahmud Asad Joshan'ın Taşkent, Samarkand ve Buxoro'ga kılgan seferleri goya diyarımızga kut bereke alıp gelgen degedi. Çünkü o şekilleri memleketimiz müstakilligini elan kıldı. Şu seyahat devamında koplab insanlar onun manevi nisbetinden nasibdar bulup fayzidan istifade ettiler. Şu seneden itibaren bir asırdan ziyadraq vaxt mabeynide manevi huzur halavetke taşını kalpler Hacegan silsilesinin arifan yoluge kadem taşladılar. Bana şu 91 yıl
müstakillik arafasında Türkiye'den Asad Cevşan Hazretlerini kirgenlerini işittik. Keyin o kişi bizi Mirare Madrasası'na geldiler. Keyin hammamızdan tanıştılar. Şunda köproq xat ta'lim berganligim uchun menga qarab siz xat yozmaysiz, xat ta'lim beraman deganlarimda keyin suhbat bo'ldi. Suhbat jarayonida u zotni men uyimga taklif qildim. Ular shu 10-15 kishi bo'lib kelishdi. Keyin bizda turgan joylarimizdan tanishdi. Mening birinchi o'sha farzandlarimdan so'radilar. Nechta farzandi bor? Farzandlariga islom ta'limotlarini o'rgatyapsizmi? Biz endi odatda yostiqni boshimizga qo'yamiz. Shunda yostiqda shunday uzatilgan vaqtida orqalariga odatda bellariga berilish kerak edi yostiqni. Shunda yostiqni ustlariga o'tirib oldilar. Endi bizni yurtlarimizda yostiqqa o'tirish bu urf-odat emas. Men ko'nglimga boshqa narsa keldi. Keyin bir kuni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning shu hayotlarini, sunnatlarini o'qigan vaqtida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yostiqqa o'tirgan ekanlar. Ana shu sunnatni men bilmas ekanman. Ana shu sunnatni u kishidan o'rganganman. Shunda oxirlarida endi biz sizni duoyingizga muhtojmiz taqsir. Bizga bir duo qiling. Shu xat ilmida, shu dinimizga, shu xizmat qilish, shu faoliyatimizga bir duo qiling deganlarida keyin u kishi biz haqimizga alhamdulillah duo qildilar. Ana duoni kelin qarangki samarasini keyinchalik xat ilmini takomillashtirib Samarqandga qaytib keldim. Imom Buxoriy hazratlarining huzurlarida madrasada mudarris bo'lib ishladim, ilmiy mudir bo'lib ishladim. 25 yilga yaqin fiqh fanidan, sarf nahv fanidan, xat fanidan dars bera boshladim. Men ojizona fikrimcha o'ylaymanki, mana shu O'zbekiston mustaqil bo'lganidan keyin butun O'zbekistonlik vatandoshlarimizni dunyo qarashida xo'p İslam'ını tanışıda, Allah'ını tanışıda, Peygamberimizin muhabbet payda buluşta, şeriat ilimleri bilen aşna buluşta ve ibadetlerine hariz buluşta, Şeyhimiz Mahmud As'ad Düşan Hazretimizde urunları alakıda, o kişinin hizmetleri, o kişinin demek bizi milletke yiyen sayı hareketleri, madani, manevi, şeriat, tarikat, marifat tomonlaridan tarbiya topishlarida juda katta hissa qo'shdilar. 1991-yilda O'zbekiston istiqlolga erishmog'idan sal oldinroq Toshkentga kelganlar, Samarqandda, Buxoro shaharlarida bo'lganlar, buni kitoblarda ham o'zlari bayon qilganlar. U zotning qadami yetib bir oz fursat o'tgandan keyin O'zbekistonda mustaqillik ya'ni O'zbekistonning istiqloli e'lon qilingan. Ana shu davrda shayx hazratlarining kelishi sababi bilan buxorolik shoir, olim, tarjimon birodarimiz Sadriddin Salim Buxoriy Dilda yor degan bir kitobni 1992-yilda nashr qildilar. Unda hazrat shayximiz Said Mahmud As'ad Jo'shon Quddusa Sirru hazratlarining ta'limotlari, zikr vazifalari, zikr vazifalarining qisqa mohiyati va ma'nolari sharhidan iborat bo'lgan Dilda yor degan kitobni nashr qildilar. Shu kutubxonamizda hozir bor. Ana shundan keyin, shu kitobdan keyin Said Mahmud As'ad Jo'shon hazratlarining Naqshbandiya shayxi sifatidagi mavqelari O'zbekistonda ma'lum bo'lib, u kishiga e'tibor alohida kuchaygan edi. Tohir Malik Abdulla Sher, Sadriddin Salim Buxoriy, Ibrohim Haqqul, Mirzo Kenjabek, Sayfiddin Sayfulloh, Nodirxon Hasan kabi o'zbek olim va adiblari asarlarida Mahmud Asad Jo'shonning fikr qarashlarini talqin etganlar, uning asarlarini o'zbek tiliga o'girganlar. Albatta, Asad Jo'shonning tarjima qilingan asarlari kitobxonlar ommasiga sezilarli ta'sir ko'rsatdi. Mamlakatimizda ilmiy, tasavvufiy, ma'rifiy mavzularda ko'plab turli asarlar nashr etilgan bo'lsa-da, kitobxon va qiziquvchilar marhum ustoz ijodidan o'ziga xos ilhom olganliklarini ta'kidlaydilar. O'kishini 4 ta kitoblariga
ruhsat soraganman. Bir o'ylab, bir tabassum qilib izin berdim, ruxsat berdim, berdim deganlar. Ana o'shandan keyin O'zbekistonga qaytib kelgandan keyin men mana shu kitoblarni tarjima qildim. Alhamdulillah bu kitoblar xalqimizga juda ham ijobiy ta'sir qildi. Chunki kitoblar mag'z-mag'zi bilan o'sha Imom Azam mazhabi Hazrati İmam Maturidi e'tiqodi va Naqshbandiya tariqati g'oyalari asosida yozilgan edi. Zotan bizning ota-bobolarimiz mana shu Hanafi yo'lida, Maturidi e'tiqodida va Naqshbandiya deyarli Naqshbandiya tariqatida bo'lib kelganlar. Bu kitoblar mana shu yo'nalishda yozilgani uchun ham xalqimizni qalbidan joy oldi. Hatto har xil botil aqidalarga qarshi ham mana shu kitoblar bir ijobiy rol o'ynadi desam xato qilmayman. 1994-95 yillarda bu zotning kitoblari bilan shug'lana boshlaganman va birinchi marta mana shu kitoblardan Başarı yolunda sevginin gücü degan kitoblarini biz haqiqiy sevgi ya'ni ishqi ilohi ma'nosida haqiqiy sevgi deya buni ilk marta tarjima qilgan edik. Bu kitob o'sha mahalda juda ko'plab adatlarda O'zbekiston diyorida tarqaldi. Undan keyin yana tasavvuf va go'zallik, islom, sevgi va tasavvuf kitoblari bor bu yerda mana bu kitoblari asosida mana buni İslom, sevgi va tasavvuf kitoblarining demak bu kitoblarini mana shu tarjima qilib bu kitobni biz sevimlik bo'lishini hisobga olib tasavvuf va go'zallik ismi bilan nashr qilgan edik. Undan keyin biz Hazratning hikmatlarini yig'ib Murshidi Komil hikmatlari Yani Said Mahmud As'ad Jo'shon Hazretlerinin hikmatlik sözlerini yığıp Allah'a Resulü halinde nasır ettirgen edik ki bunda en köp tarqalgan, en köp maşhur bulgan kitaplardan biriga bu kitap aylandı. Minde en küçülü tasarrat kaldırgan albatta Hoca Efendi'nin 15 yıl devamında İslam jurnaliga yazgan bosh maqolalari bo'lgan, o'sha bosh maqolalarining birinchi jildini tarjima qilganman. Bosh maqolalarda har birida nihoyatda dolzarb mavzular ko'tarib chiqarilgan edi. O'sha musulmonlarni chinakam yetuk musulmon bo'lish uchun qanday amallarni bajarish kerakligi. Umuman bugun dunyoda insoniyat qanday xavf-xatarlar bilan ro'para turganligi. Umuman musulmonlar o'z haq-huquqlarini tanishi borasida qanday ishlarni amalga oshirish kerakligi har bir mavzuda, masalada Hoja Afandining o'tkir nigohlari bilan har bir masalani teran tahlil qilib berganliklarini shu maqolalarda ko'rganman. Faqatgina masalan diniy soha emas, ya'ni dunyoviy ilmlarni ham bilardilar. Bu haqda ham juda chiroyli suhbatlar qilib berardilar. Xususan mana Türk tili madaniyatiga oid bir kitobchalari borki, O'zbekistonda uni tarjima qildikda o'quv va yozuv malakasi deb bu kitobni nashr qildik. Mana shu kitobda o'qish uchun foydali qoidalar qanaqa, xotirani mustahkamlash yo'llari, mana tijorat yozishmalari Tinglash san'ati qanday bo'ladi? Mavzu tanlash, yozish uchun mavzu tanlash. Ya'ni yozish uchun rejaning ahamiyati, jumla nima, ma'no aniqligi qanday bo'lishi kabi mavzularni qo'yib bu kitobda yoritib berganlarki, mana shu kitob chiqqandan keyin juda ko'p shoir va yozuvchilar menga shu kitob haqida fikr bildirdi. Va bir ajoyib gap aytishdiki, Biz Mahmud Asad Jo'shon Hazratlarini katta bir din olimi, mutasavvif, tasavvuf shayxi deb bilardik. Bu kishi yaxshigina bir tilchi, yaxshigina bir adabiyotni biladigan,
yaxshigina bir murabbiy ekanlar ku. Albatta, masalan, shiriat bilan shug'ullanadigan, til bilan shug'ullanadigan kishilar mana shu kitobni o'qishi kerak degan gaplarni gapirishdiki, bu o'sha Mahmud Asad Jo'shan hazratlarini bir komil inson ilmlarining mukammal ekanliklaridan dalolat beradi. İnsonlardan butun atrofga, butun mahluqotga tarqaladigan bir shafqat, muhabbat islomdadir. U kishi xalqaro murabbiy, xalqaro muallim, xalqaro pedagog darajasidagi inson. Qachon bo'lmasin, goh Avstraliyaga, goh Amerikaga suhbatlarni tashkil qilishib, ko'pchilik u kishini o'zlari da'vat qilishadi. Ustoz, biz falon sanaga sizga kelishingiz uchun bir kemping hozirlayapmiz. Iltimos, kelib bizga suhbat darslarini tashkil qilib bering. Hadis darslaringizni sog'inganmiz. Bu demak, xalqaro darajadagi ustozlik. Endi qachon dars o'tmasinlar? Mana tarjima qilayotgan odam his qilyapmanki, o'sha odamlarni, o'sha nasihat qilinayotgan, dars olayotgan, vaz qilinayotgan odamlarning orasida o'tirgandek bo'laman, sababi darslar jonliligidan. Har safar darsda eng muhim mavzuni qo'yadilar. O'sha paytda jamiyat nimaga muhtoj bo'lib turibdi? Ilmga muhtojlik hamisha bor, lekin o'sha muhtojlik ko'rinib turgan bo'lsa mavzu ilm haqida. Yoki ota-onaga muhabbat va hokazo va hokazo. Sharh qilayotganlarida albatta hali aytganimdek oyatdan, hadisdan, adabiyotdan, tarixdan misollar keltirib, jonli hayotdan misollar keltirib aytadiki, eng qiziq tomoni ana o'sha yerda o'tirgan eng johil kimsa ham aytilayotganlarni o'qadi. Ya'niki hazrat shunaqa narsa gapiryaptilarki, meni aqlim yetmayapti, men ko'tara olmayapman demaydi hech kim men nazarimda. Eng asosiy kerak bo'lgan narsa ham shu. Ba'zi bir ulug' shayxlar faqatgina bitta yo'nalishda bo'lsalar, ba'zi bir ulug' shayxlarni qamrov doiralarini biz aynan qaysi ekanligini ham bilmay qolamiz. Chunki hammasida o'z zotlarida bir javob bor. O'z zotlarida bir o'ziga yarasha bir go'zal yechimni ko'ramiz. Men Mahmud Asad Jo'shonni asarlaridan tashqari faoliyatlarini shu matbuot orqali, kitoblari orqali yoki masalan o'zlarini suhbatlari orqali kuzatganimda mana shu keyingi toifadagi ulug'lar qatoriga qo'shgim keladi. Zotan rostdan ham shunday bo'lsa kerak. Bir qaraganimizda bu kishining faoliyatini olim sifatida, yana bir o'rinda murabbiy sifatida, yana bir o'rinda katta bir muharrir sifatida, yana bir o'rinda jamiyatdagi bo'layotgan voqea hodisalardan doimo ogoh bo'lib turgan va insonlarni faoliyati bilan og'rigan, insonlarni dardi bilan og'riyotgan faol bitta jamiyatda faol jamoat arbobi sifatida. Yana bir o'rinda esa nihoyatda nozik jihatlarda o'zini muridlarini tarbiyasini shug'ullanayotgan bir katta bir muttako sifatida ko'ramiz. Bularni hammasini birlashtira olish, hammasini bir nuqtaga keltirish va Mahmud Asad Jo'shon degan bir katta bir timsolni yaratish o'zi emas, hozirgi til bilan aytganda. Bu uzoq yillik mehnat, mashaqqatni bir ko'rinishi. Islomda fitna va fasod, to'qnashuv va olishuv, muhabbatni barbod qiladigan har bir ish man qilinadi. G'iybat, fisq va fasod, behuda so'z aytish, gap tarqatish, noma'qul so'zlar so'zlash, ayirmachilik, g'avg'o gunohdir. Bir musulmon boshqa musulmonga qarshi qurol ko'tara olmaydi, musulmon musulmonni otib umrini xazon qilmaydi, dedilar Hazrat Mahmud Asad Jo'shon rahmatullohi alayh. Mana bu so'zlarni biz bugun
İslomning haqiqatini ko'rsatish uchun bayroq qilishimiz kerak. Xalqimizga mana shunday so'zlarni yetkazishimiz kerak. Ya'ni musulmonchilikda islomning asl mohiyati bu urush, otish, bir-birini o'ldirish, musulmon musulmonga qotil bo'lish emas. Aksincha tinchlik, sulh, afiyat Qur'onda aytilganidek, hali qardosh bo'lib, aka-uka bo'lib yashashdir bu islom. Hazratning kitoblari mana shunga qaratilgan bir kitobdirki, bunday kitoblar har qancha bo'lsa ham albatta kamlik qiladi. Tozalik so'zda emas, amaldadir. Zotan islomning biror amri behuda emas. Bu kishini tushunish juda oson barobarida tushunish juda murakkabdir. Osonligi shundan iboratki, nazaringizda bu kishi go'yoki 21-chi asrning boshlarini, 21-chi asrgacha bo'lgan jarayonni go'yo sizga kitoblari orqali mana hayot, mana muhit, mana sharoit, mana yo'nalish, mana siyosat, mana din, mana tasavvuf, mana tariqat deb go'yo bayon qilib turganlardek bo'ladi. O'qiysan, huzur qilasan, atrofga qaraysan, sharoit bilan tanishasan, muhitga qaraysan-da ajib bir xayolga borasan. Avliyo kim deb nega izlaymiz? Mana avliyoning sifati, mana avliyolik darajalari. Va beixtiyor u kishini ko'proq tushunish uchun yana kitoblariga murojaat qilsang, bir darajada ozroq tuyg'ularing, hislaring o'zingni o'zing savol beradi. Bu kishini anglash, yozganlarini anglash, ma'rifatlarini anglash, nasihatlari, odoblari, qaytariqlari va boshlagan yo'llariga muvofiq nimang bor? Nima uchun bu zotdan olgan narsalaringni sen o'zing shatarqin qilyapsan? Yo'q, hali ko'proq o'qi. Zero bu aziz inson o'zining davrining farzandi edi. O'zining muhitining farzandi edi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan toki o'zlarigacha bo'lgan yo'lni sharaflagan, sharaflay bilgan, oqibat qilgan va davom ettirgan aziz insonlar, ya'ni aziz valilardan birlari edilar. Millionlab odam haq ma'rifatini istagan, uni tushunishga harakat qilgan, orzu qilgan, u nima ekanligini anglashga intilgan shuncha odam bu kishidan ma'rifatidan, ilmidan bahramand bo'lar ekan va intilar ekan. Demakki, bu behudaga emas. Qalb va shaxsiyat masalasi. Avvalo shaxsiyat masalasi, qalb va qiyofa masalasi juda bir-biriga uyg'un. Bir-birini to'ldiradi. Hatto harakatlarda, aytayotgan voqeliklarda, shu voqealarda qahramon sharq maslagi, sharq adabiyoti, sharq hikmatlarida qahramon boshqa. Bu kishi aytayotgan fikr isboti, nazariy fikr keltirildimi? Aytildi axloq nima? Aytildi tasavvuf nima? Aytildi din nima? Din tarixi qanday kechdi? Boshqalarda qanday? Islom dinining o'ziga xos fazilati nima? Aytildi. Undan keyin keltirilayotgan voqea bor. Mana shu voqeada qahramon bu kishining o'zi. Bu yerda qahramon o'zi. Bu kishining o'zi, demak, o'zi o'zini ortidan ergashtiradi. U bir global fikrlovchi mutafakkir sifatida zamondoshlarni tor muhitdan chiqarib dunyo miqyosida fikrlashga, faoliyat yuritishga undadi. O'zi ularga bosh bo'lib dunyoning turli mamlakatlariga sayohatlar uyushtirdi. Jahon mamlakatlari va elatlari bilan savdo-sotiq, madaniyat, san'at, hatto oila qurish orqali ijtimoiy munosabatlar o'rnatib, do'stlik aloqalarini rivojlantirishni tavsiya etdi. Shu bois xalqaro aloqalarni yaqindan kuzatib bordi. Go'yo tasavvufchilar tarki dunyochilar degan. Bu noto'g'ri gap. Shayx Asad Jo'shon hazratlar buni juda qattiq isbotlashga harakat qiladilar. Birinchidan, mana shu jamoa bo'lib yashashni islomning asosiy qoidasi ekanligini aytsalar, ikkinchidan
ilim marifatga, zamonaviy ilimga e'tibor masalasiga qaratadilar. Biz ilmli bo'lishimiz kerak. Har qadamda Jo'shon hazrat ta'kidlaydi. Ilmli, zamonaviy ilmni egallashimiz kerak. Chunki zamonaviy ilm bizni e'tiqodimizni himoya qilishga kerak bo'ladi. Ana eng asosiy narsalardan biri. Shuning uchun bu kishini g'oyalari, tasavvuf borasidagi g'oyalari zamon bilan nihoyatda mos va hech kimga og'irlik keltirmaydi. Dinni yengillashtirishga, og'irlashishni yengillashtirishga xizmat qiladi. Yozish san'ati bo'yicha bir chiroyli risolalari chop etilgan edi. Bu hozir bilamiz, hamma kompyuter yoki o'sha ya'ni darrov bitta to'qni olsang yo'qolib ketadigan narsaga yozyapmiz. U kishi o'sha yozish san'ati, hatto suratlari ham bor, shunda yozib o'tirgan holatdagi suratlari. Demak, yozishga urg'u beringlar. Qo'lda yozishga urg'u beringlar. Ko'p yozish insonni o'z aslida qalbini ham bir tinchlantiradi. Bu kompyuter nimaga yozamiz, bu holat bizni qalbimizni ham unchalik tinchlantirmaydi va o'sha sezgi nimalar ham, menimcha o'sha targ'ib ham juda kuchli targ'ib bo'lgan. Hazratning o'sha suratlar, yana aytamiz, suratlarda Yunus Emra kitobining orqasiga berilgan o'sha suratida ham bor edi. Yozib o'tirgan holatlari. Ko'p yozishga e'tibor berish, yozish san'ati, yozish madaniyatini keng targ'ib qilish bu hazratning eng bir kuchli bir pedagogik texnologiyalardan desak bo'ladi. Mahmud Asad Jo'shon hazratlarining ilmiy faoliyatiga oid bir kitobdan tarjim qilishga muvaffaq bo'lganman. Bu kitobni biz Buyuklar tuhfasi nomi ostida e'lon qilganmiz. Bu kitobda o'sha eski turkiy manbalar tadqiqi aks etgan, keyin abjad hisobi, Hoja Fandi abjad hisobini juda chuqur tushuntirib berganlar va juda katta bir ilmiy manba, ilmiy bir manbani tarjima qilganligimni juda kitobni tarjima qilib bo'lgandan keyin o'zim anglaganman. Bir kitoblarida bir alohida abjad hisobini chiqarish yo'llari degan bir maqolalari bor. Buni bizda hattoki bugungi kunda tarix fakultetlarida aynan mana shu abjad hisobini o'rgatadigan mutaxassislarimizning o'zi ham yo'q. Ba'zi ta'lim muassasalarida, ba'zi o'sha tarix fakultetlarida bo'lishi mumkin, lekin buni barchasida ham aynan mana shunday yetuk mutaxassislar, qobiliyatli, iste'dodli mutaxassislar mavjud emasligini ham aytamiz. Hazratni aynan mana shu abjad hisobini chiqarish usullarini men o'rganganimda juda o'zimga bir foydali bo'lgan jihati shundan iboratki, juda sodda tilda o'rgatib qo'yganlar. Sodda usulda o'rgatgan bu abjad hisobini qanday chiqarish. To'g'risi, men ham ba'zi kitoblarda u abjad hisobini chiqarish formulalarini o'rganganim bilan Mahmud Asad Jo'shon hazratni maqolalaridan yana ham osonroq sodda tilda tushuntirganliklari uchun osonroq tushunganman va aynan shu qo'lyozmalarda bugungi kunda tariximizni, tarixiy asarlarimiz ikki yo'nalishda yozilganligi bu o'sha tarixiy sanalarni aniqlashligi uchun biroz mushkul tomonlari bor. Aynan ana shu mushkullikni oson tomonga o'zgartirib beradigan jihatni Mahmud Asad Jo'shon hazratlari ko'rsatib berganlar. Demak, shu jihatdan ham aynan mana shu bunday maqolalarni bugungi kunda tarjima qilib, uni tarjimasini amalga oshirib, oliy o'quv yurtlaridagi yosh tayyorlanayotgan mutaxassislar uchun buni bir maxsus o'quv qo'llanmalariga kiritish ham muhim hisoblanadi. Islom sevgi va hurmat dinidir. Barcha insonlarga xizmat qilishni tashviq qiladi. G'ayridinlarni musulmon qilish uchun ham xizmatga buyuradi.
bir tasavvuf namoyandasi olarak Shayx Mahmud Asad Jo'shon Hazretleri milletini dardı bilen daimi ravishda oshifda ve daimi ravishda mashhurdan bohabar ve aynı damda ijtimoiy hayot bilen o'ta bog'liq. Odatda bir jihat hayron qoladi, olim odam ijtimoiyatdan uzoq bo'ladi. Ya'ni ko'proq ilm bilan shug'ullangan odam dunyoviy ishlardan biroz chekiladi, faqat ilm bilan mashg'ul bo'ladi, ko'proq ilmiy tadqiqotlar olib boradi, hattoki uncha-muncha axborot jihatlarga ham e'tibor bermaydi. Lekin uni bergan ilmiy mahsuloti qay darajada ilmiy ommagagina ma'lum bo'ladi xolos. To'g'ri ilmiy olmadi. Lekin umumiy keng jamoatchilik uchun unchalik ma'lum bo'lmaydi. Shayx Mahmud Asad Jo'shonning ilmiy faoliyatida esa buni biz aksini ko'ramiz. U kishi yozgan maqolalarini o'zida yo'q ko'rishimiz mumkinki, hayot bilan hamnafas. Ya'ni hayotdagi bo'layotgan voqea hodisalardan deyarli boxabar. Hammasi haqida fikr ayta oladi, fikrlarni deyarli hammasi ham o'rinlik. Bir noqis fikrni yoki masalan tugal bo'lmagan mazmunni ko'rmayman. 1997-98 yillarida Toshkentdan turib men bu kishiga bir telefon qildim. 5-10 ta aspirantlar, shogirdlar bor edi, suhbatlashib turgan edik. Mana adabiyotdan, tarixdan va boshqa sohalardan bu kishiga suhbat qilib mana bir qator yoshlar o'tirishibdi. O'sha adabiyotni, tarixni, tasavvufni bular muhimlari. Bularga nima tavsiyalaringiz bor? Xo'jam deganda bilasizmi? U kishi aytdilarki, yoshlarga ayting, kompyuterni yaxshi o'rgansin, xorijiy tillarni yaxshi o'rgansin deb aytdilar. O'tirganlar hatto hayron qoldi. Ular kutganidiki Qur'onni o'rgansin, hadisni o'rgansin, dinni o'rgansin deb aytadilarmi deb shunaqa bir o'ylagan ekan ular. Mana endi bugun kunda mana shu yoshlarimizni kompyuterni bilishi, xorijiy tillarni bilishi qanchalik zarur ekanligi ko'zga tashlanib qoldi. Chunki bugun kunda kompyuterni bilmasdan, chet tillarni bilmasdan turib chetga chiqish, o'sha madaniy adabiy aloqalar qilish mumkin bo'lmay qoldi. Bu kishi demak o'sha paytda yo'q, buni mana shu zamoni kelishini his qilib aytganlar. Endi din ilmini o'rgansin demaganlari endi tabiiyki, ya'ni musulmon odam o'z-o'zidan Qur'onni bilish kerak, hadisni bilish kerak, dinni bilish kerak. U uni burchi, uni bilishi shart va zarur. Hatto Jo'shon rahmatullohi alayh o'sha davrlarda Xitoy tilini o'rganinglar, Xitoy tiliga e'tibor beringlar deb ko'p gapirardilar. Shaxsan men nima uchun endi ingliz tili emas, yo bo'lmasa nemis tili emas, ispan tili emas deb o'ylardim. Mana bugun kunda Xitoy ham juda rivojlangan davlatlardan biridir. Xitoy bilan juda ko'p mamlakatlar mana aloqa qilyaptiki, demak o'sha Xitoy tilini bilish ham kerak ekanki, bu ham qaysidir ma'noda o'sha Jo'shon rahmatullohi alayhi o'sha farosatlaridan, o'sha oldinni ko'ra bilish qobiliyatlaridan darak beradi. O'zlaringizni va farzandlaringizni kelajakka moslab tarbiyalang. Ayollarni ham har sohada komil qobiliyatli qilib yetishtiring. Ularga mashina haydashni, hatto samolyot boshqarishni ham o'rgating. Onalik vazifasi farzandni o'ziga qarshi isyon qildirmaslikdir dedilar. Men o'ylab hayron qoldim. Onalik vazifasi farzandni o'ziga qarshi isyon qildirmaslikdir. Bu shunday katta bir mazmunni bir kichkina jumlaga hisob nima qilayotgan ekanki, agar ona oqila bo'lsa, ona ma'rifatli bo'lsa, o'sha hali o'smir yoshdagi bolasining qarshisiga chiqmaydi. O'sha farzandini gunohlardan saqlovchi, farzandini hidoyatga boshlovchi yo'llarni onalik mehr muhabbatidan tashqari onalik ilmi bilan ham ko'rsatadi. Mahmud Jo'shon hazratlari onalarni o'sha
faqat yine biyologik bir ona emas bir manevi jihatdan ham o'sha bolaga qarshilik qilmasdan yo dilozorlik qilmasdan o'jarlik qilmasdan bola bilan bahslashmasdan farzandi bilan faqatgina bolaga o'g'it bermayapti bitta o'sha millat onalariga ham o'sha millat onasi bo'lishi uchun ma'rifatli ona bo'lish oqila ona bo'lishligini o'qtiryaptilarki onalik vazifasi farzandini o'ziga qarshi isyon isyongacha yo'llar bartaraf etilishi kerak. O'sha isyongacha bo'lgan holatlarda oqil ona, ma'rifatli ayol farzandidagi o'sha kechayotgan kechinmalarni, bo'layotgan o'zgarishlarga aql ko'zi bilan, mantiq ko'zi bilan qarash kerakki, bugungi kunda ayollarimizdagi o'sha faqat mehr ko'zini mehr ko'zi bilan qarab bolalarini ko'p narsalardan to'siq bo'lib qolayotganligini ham bir so'z bilan o'sha onalik vazifasi o'sha bolasi o'ziga qarshi isyon qildirmaslikdir. Bir so'z bilan katta ma'nolarni qabrab olishda ham olimning bilim darajasi ko'rinadi. Bu bir so'zda necha yillik tajribalar, necha yillik ilmlarni yig'indisi o'sha bir zarb bilan aytilishida ham onalarga boshqacha ta'sir qiladi va o'sha farzandin bilan tarbiyasida mana shu o'g'itlarga amal qilsa millat bundan foyda ko'radi deb o'ylayman. Mahmud Asan Joshon hazratlari bola tarbiyasi farzand tarbiyasiga alohida e'tibor beradilar. Hatto men bolalarga gap o'qitirish san'ati degan kitobimda hazratning quyidagi bola tarbiyasi haqidagi gaplarini alohida bir betga bo'limning mazmun mohiyatini ifoda etadigan hikmat tariqasida berganman. Bolaning yetishmog'i tarbiyasi uchun 8 xil tadbir bor. Bola tug'ilib inga degan ovoz chiqargan paytida mana shu 5 qism, ya'ni 5 tadbir qo'ldan ketgan bo'ladi. Binobarin farzand tarbiyasini u dunyoga kelmasdan turib, ya'ni o'sha inga degan ovozni chiqarmasdan turib boshlash kerak deydilar. Hamma yerda mashvarat majlislari quring. Xayrli xizmatlarga oshiqing. Kuchlarni birlashtiring, yangi do'stlar topishga erishing. Bir-birlaringizga his tuyg'ularingiz bilan fe'l harakatingiz bilan esonlik tilang. Birodaringizning yuziga ochiq yuz bilan tabassum bilan boqishingiz Allohning afu mag'firatiga erishmoqingizga vasila bo'lur. Tadbirkor sifatida shu bir jihatini ham aytib o'tib ketishim kerak. Hazratda bir zo'r faoliyatlari ham bo'lgan. Ular bir qancha tadbirkorlarni birlashtirib, pul tashattirib, firmalar ochirtirib, Turkiyada endi buni eshitganman o'zlarini bir gaplaridan, kitoblarda yozgandilar. Tadbirkorlar puli bor, lekin biznes ocha olmayapti. Shular bir nechasini pul tashattirib, pul yetmaganda qolgan o'sha advokat, yurist, tamojniyachi, doktorlarni ham pulini tiktirtirib, katta-katta holdingni qurdirtirib, shu o'z sohasida biznesni katta muvaffaqiyatlarga erishgan tadbirkorlarni yetishtirganlar. Hattoki ularga ba'zi holatlarda g'oyalar ham bergan ekanlar. Chunki Mahmud Asad Joshon dunyo kezgan inson. U kishi adashmasam Yevropadagi hamma shaharlarga, davlatlarga borganlar. Avstraliyada yashaganlar, Germaniyada yashaganlar, Amerikalarga tashrif buyurganlar, Kanadalayu, ya'ni butun dunyoni kezgan inson bo'lganliklari uchun zo'r biznes g'oyalar ham berganlar. Men u kishiga qarab faqat havasim kelardi. Juda energichni, ya'ni ultra energichni inson sifatida. U kishining kitoblarini o'qib, faqat ruhiy ozuqa, energiya olardim va ta'sirlanib, o'zim ham yangi-yangi g'oyalar o'ylab topardim. U kishini tanigan yor do'stlarimiz bor, ular ham hayotda muvaffaqiyatga erishishida u Mahmud Asad Joshonning fikrlari ko'prik vazifasini o'tagan deyman. Chunki nafsini yenga olmagan inson katta yutuqlarga erisha olmaydi. Professor Mahmud Asad Joshon nafs yengishni o'rgatuvchi ustoz. Zohirini istaganicha poklasin, tozalasin.
batını kir ve napak bolsa bekar, faydasız. Sözünü isteyenice nazik ve şirin kılsın. Niyeti fasit bolsa hiç ahamiyeti yok. Bizning bugünkü kunda çekiyotgan alamlarimizning ko'pi dushmandan emas, balki noqis musulmondandir. Kishi o'z qusurini ko'rmog'idek irfon bo'lmagay. Islom olami kishini o'z qusurini ko'rmoqqa, xatosini tuzatmoqqa, usulini o'zgartirmoqqa yo'naltiradi. Islohotchilik ruhiy kayfiyati mavjud bo'lgani uchun Mahmud Asad Jo'shon hazratlarining asarlarida biz aytayotgan o'ziga xos bo'lgan soddalik ham va biz aytayotgan dastlabki nazariy fikr qarashlarining ifodasi, undan keyin hayotiy tamsil, voqelik va nihoyat Qur'oni Karim voqeasiga yoki Qur'oni Karimdagi fikr qarashlarga urg'u berish orqali fikrni isbotlash va shuni ifoda etish yo'li yusini ustunlik qilgan. Bu ham o'ziga xos bir isloh. Ya'ni fikrni, axloqni, tarbiyani qanday yo'l bilan amalga oshirish kerakligi to'g'risidagi go'zal bir isloh. Mana shunday qarashlarini guvohi bo'lamiz Hazratning qarashlarida, suhbatlarida, asarlarida. O'zini xavotiri bilan, o'zini umidi bilan, ertangi yorug' kunlarga bo'lgan qandaydir bir sof ishonchi bilan mana shularni singdirib aytadi. Demak, birinchidan aytiladiki, o'zigacha bo'lgan davrda Muhammad sallallohu alayhi va sallam olamdan o'tganlardan keyin islom ummatida qanday voqealar bo'ldi? Bu kishi esdan chiqarmaydi. Bu kishi aytishni shunchaki aytib ketdi, misollar bilan aytadi. Baribir ichki bo'hronlar, qalb bo'hronlari yuz berganini aytadi. Nafsga botgan qandaydir bir orada avlod ham dunyoga kelganligi to'g'risida fikrlarini albatta aytdi, chunki undan ko'rib ibrat olishimiz kerak unday bo'lmasligi haqida. Va shu fikrlarini o'z davri, o'z zamonasi odamlariga uqtira turib, endi keyingi davr farzandlari oldingi davr qanday kechdi, ularning qaysi illatlarini tashlab o'tishimiz kerak, nimalarni ibrat olishimiz kerak, bunga ham qarasin, uni ham bilsin. O'z davrini, u kishi yashagan davrini ham qanday illatlari bo'ldi, kamchiliklari bo'ldi, buni ham bilsin. Va shulardan o'zi uchun ibrat va xulosani keyingi davr chiqarsin. Orzulari bo'lgan, umidlari bo'lgan. Va lekin orzu umiddan tashqari bu kishining ishonchi ham bo'lgan. Va o'ylagan, ishonganki, gaplari bor, o'zlari aytadi, bizni hech kim majbur qilmadi bu dunyoga. Demakki, biz o'zimizni, o'zligimizni albatta har qanday jamiyatda ham saqlab qolamiz degan ishonchlari bo'lgan. Islom insonga go'zallik tarbiyasini, san'at ruhini beradi. Shayximiz Mahmud Asad Jo'shon aytadilarki, kim qo'l kuchi bilan mehnat qilsa, u ishchidir. Qo'li, qo'l kuchi va aqli bilan mehnat qilsa, u ustodir. Kimki qo'l kuchi, aqli va tuyg'usi bilan hissiyoti bilan mehnat qiladigan bo'lsa, u san'atkor deb aytganlar. Shu san'atkor degan so'z men asl turkchada qanaqa bayon etilganligini bilolmadim. Menimcha bu yurtda nazarda tutilgan san'atkor degan so'z ulug' darajaga erishgan inson degan so'z bo'lsa, vallohu alam, to'g'riroq bo'lsa kerak. Shuning uchun inson o'qish kerak, o'rganish kerak, bilish kerak. Faizli davra suhbatlarida qatnashish kerak. Shular barobarida yaxshilik yo'li qayerga yetadi, yomonlik yo'li qayerga yetadi, o'ziga va o'zgalarga albatta bu majburiyatda xolislik bilan yondashuvchi Allohning bandalaridan bir banda bo'lish kerak. Hazrat vafotlaridan keyin ham hattoki u kishining ishlari to'xtamayapti. U kishining izdoshlari juda ham yetuk olimlar.
dünya tan olgan olimlar o'zlarining qalamlari bilan ilmiy ma'rifiy asarlari tarjimalari bilan xalqimizga beminnat xizmat qilishyapti. Aziz zotlarni nomini bilishimiz ham demak bizga dunyoyu oxiratda manfaat keltiradi. Agar u zotlarni tanisak qanday martaba bo'ladi? U zotlarning xizmatlarida bo'lsak qanday martaba bo'ladi? U zotlarning mohiyatini tanisak qanday ma'naviy martaba bo'ladi? Yana Bahoriston kitobida Mavlono Jomiy bir so'zni keltiradilarki, bir kishi muflis holatda mahshargohda hozir bo'ladi. Ya'ni qiyomat maydonida muflis holatda dunyoda nimaiki amal bilan yashagan bo'lsa, amallari barbod bo'lgan, amallari yo'q holatda bo'ladi. Shunda Robbil alamin xitob qilib, "Ey bandam, mening falon joyda falon bir bandam bor edi. Sen uni tanir edingmi?" dedi. Shunda banda, "Ey Robbim, Allohim, ha, men u zotni tanir edim. Masalan, deylik, u zot Said Mahmud As'ad Jushan hazratlari edi. Ajdodlari Buxoroy sharifdan edi. O'zlari, demak, ahli islomning rahnamosi, rahbari edilar" deganga o'xshagan deylik bir javob bo'lganda, Alloh lutfi karami, marhamati va rahmati bilan, "Ey banda, seni shu zotga bag'ishladim" deb aytadi, deb Mavlono Jomiy keltirganlar. Demak, biz hayotimizda shunday aziz zotlarni taniganimizdan, bilganimizdan, u zot tufayli yana dunyo xojagon silsilasidagi ulug'larimizni tanib bilganimizdan, ularning kitoblaridan, asarlaridan bahramand bo'lganimizdan, ularning kitoblarini tarjima qilish baxtiga musharraf bo'lganimizdan behad mamnunmiz. Zotan odatda u kishi suhbatlarida aytardilar, bu avliyolar tirikligida qinga solingan qilichday gap. Vafotdan keyin ular xuddi qindan sug'urilgan qilichga o'xshaydi. Tasarrufi yanada kengayadi deb aytadilarki, men o'ylaymanki, mana shu tush ham qaysidir ma'noda u kishining tasarruflarini bir belgisidir. Ya'ni bir ulug' bir olim, ulug' bir shayx, komil bir inson bo'lganliklarini bir alomat deb o'ylayman. Albatta, juda ko'p yon atrofimizda ulug' zotlar bor, ulug' shayxlar bor, sohibi karomat insonlar bor, duosi ijobat bo'ladigan insonlar bor. Lekin bu Shayx Mahmud As'ad Jushon hazratlari alohida bir zot edilar. O'zi juda yaxshi bilgan mavzu haqida gapirilayotganda ham xuddi birinchi marta eshitayotgandek qiziqish bilan tinglardi. Suhbatdoshlarini savol va iltifotlar bilan siylar edi. Maslahatlashuvga katta ahamiyat berardi. O'z huzuridagilarga gapirish imkonini berar, fikr bildirishga undardi. Tortishuvlarni yoqtirmas, g'iybat, orqadan gapirish va yomon gumonga toqat qilmasdi. Har holi ila yaxshi axloq namunasi edi. Umri davomida faqat yaxshilikdan gapirdi. Ezgulik uchun yashadi. Ma'rifat yo'liga hayotini bag'ishladi.